O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev to'ylarni keskin tanqid qildi va xalq dardini aytdi. Bosh vazirdan boshlab hokimgacha ijro organi rahbariga to'y marosimiga borishi man etiladi. Choyxonalarning yonida davlat mashinasini turganini ko'rgan kunim ishdan olib tashlayman. Jinoiy javobgarlikka tortaman. To'y eng ko'pi 150 kishiga, osh 200 kishiga bo'ladi. Birorta rahbar uyida tug'ilgan kunini ham, to'yini ham mendan boshlab nishonlamaydi. Bo'ldi, u zamonlar tugadi endi. Odamlarning g'ashini keltiryapmiz, la'natini keltiryapmiz. Marosim ham, to'y ham rahbarlarsiz bo'ladi. Bosh vazir boradi g'uddayib hamma muovini bilan. Hamma turadi. Sen o'sha qilgan 20 kilogramm go'shtingni puliga bitta kambag'alning uyiga borib kraska qilib ber, televizor olib ber, noinsof. Qaror chiqadi qaror. Prezident qarori emas, senatning qarori chiqadi. Qani birortang g'ing deb ko'r, u to'yga borish endi man etiladi. Men o'zim yuragimdan bilgan holda shuni aytayapman. Bu hammasi xiyonat bizning xalqimizga. Ikkinchidan, to'y qilishning me'yorini ham yozib beramiz. Toshkentda 4 ta qizi bor odam o'zini osish kerak to'y qilish uchun. Oddiy odam, oilali, budjetdan oylik oladigan odam o'zini osish kerak. 4 ta qizini erga berish uchun o'zini ossa to'g'ri bo'ladi. Nimaga? Hech qanday imkoniyati yo'q. Baribir bechora qarz oladi. O'ziga qaramaydi, doktorga bormaydi. Faqat shu to'yga yig'adi. Kimga kerak bu to'y? Bo'ldi, biz oldin tashviqot qilib ko'rdik. Bo'lmadi bu tashviqot. Xiyonat qilyapmiz xalqimizga. To'ylarni agar joyiga qo'ysak, korrupsiya bo'lmaydi, adolat paydo bo'ladi. Agar birorta rahbar, prokurormi, hokimmi, soliqchimi, chegarachimi shu me'yordan chiqsa, o'sha kuni ko'rasizlar. Qamayman hammasini. Qaysi vazir yoki bosh vazir o'rinbosari shunday to'y qilishga qaydan oylik oladi? Hammasi o'g'irlik bu. Agar buni tagini surishtirsak, o'g'irlik. Bu ham ana shu adolatsizlikni targ'ib qiladi. Hamma bilish kerak. 110 kishi, 120 kishi, tamom. Juda borsa ruxsat olib komissiyadan 150 kishilik qiladi. Boshqacha to'y bo'lmaydi hech qayerda. Juda yaxshi to'y bo'ladi. Faqat yoshlar bo'ladi to'yda. Qariyalar non sindirishga boradi. Yoshlar to'yga boradi. Nima uchun buni aytayapman? Andijonda ham juda haliga ketgan ertalabki to'ylar, avvalo ertalabki to'ylar yo'q bo'ladi. Bo'ldi endi, obedda soat 1 dan 2 gacha to'y. Kechqurun qaysi restoran to'y qilsa, o'sha restoranni yopamiz, degan prezident.